Traktorimizni zavod bo'lishini bitta eshitamiz. Bizda balonlar резиновый EVA materialdan ishlangan, oldi, orqa balonlari ham резиновый bo'ladi. Shu yerda скорость рычаги bor, oldiga, холостой и задний ga. Masofadan boshqarish uchun pultlari, 12 voltlik zaryadkalarigacha bor. O'zini multimediasida muzikalari bor. Undan tashqari fleshka, AUX qo'ysanglar ham bo'ladi. Buni kuzatib turasizlar, narxini oxirida aytamiz. 3388 modelligi traktorimizni Ohangaronga доставка qilib chiqarib olishga tayyorlaymiz. Bu traktorimiz 12 voltli bo'ladi. 1 yoshdan 7, 8, 9 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. O'zini komplektda aytib o'tgandek zaryadka pultlarigacha bo'ladi. Kim farzandiga, nabiralariga shunaqa traktorlarni sovg'a qilish niyatida bo'lsa, pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, yetkazib beramiz. Qo'shimcha ma'lumotlar va assortimentlarimizni Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, narxlari bilan kuzatishingiz mumkin. Bu traktorimizni 2,5 million so'mga O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Bemalol pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilib заказ bersanglar bo'ladi.